Mana Chorvaga ketadigan kanalni pastida mana asfalt bo'lgan, xudo xohlasa mana ochildi shu bugundan. E'tiborlaring uchun sizlarga havola qilamiz. Buyog'i Sayjoni oldidan nimagacha asalchilarni magazini deymi, o'sha yerdan ham kamgina asfalt yo'l bo'lgan. Buyog'i xudo xohlasa davom etadi yaqin kunlarda. Buyog'i mana Bobojon G'ofurov ko'chasi. Har bir syomkamda takrorlayman. Avvalo tashkilotchilarga rahmat. Mana pulni yig'ib oilasidan ottirib